Assalomu alaykum muhtaram muxlis, sizga turfa odam kelajak kompaniyasi Ross universitet kompaniyasini taklif qiladi. Bu kompaniya orqali siz kafolatli, ha noto'g'ri eshitmadingiz, kafolatli talaba bo'lish imkoniga egasiz. Murojaat qiling. Assalomu alaykum hurmatli muxlis, siz bilan o'zining siz uchun qiziqarli bo'lgan tarixiy ma'lumotlaringiz. Siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Hindistonni Buyuk Britaniya imperiyasidan mustaqil bo'lib ozod mamlakat bo'lishida asosiy rol o'ynagan shaxs Mahatma Gandhi haqidagi siz so'ragan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Mahatma Gandhi 1869-yilning 2-oktyabr kuni Britaniya imperiyasining mustamlakasi sanalgan Hindistonning Porbandar shahrida ziyoli va oliy tabaqa vakili Karamchand oilasida dunyoga keladi. Mahatma Gandhi 13 yoshga to'lganda uni o'sha davr ananasiga ko'ra tengdoshi Kustarbu ismli qizga uylantirib qo'yishadi. Qizig'i shundaki, Mahatma bilan birga o'sha kuni uning qarindosh akalarini ham nikoh to'ylari Mahatmaning to'yiga qo'shib o'tkaziladi. 1888-yilning sentyabr oyida Mahatma Gandhi Londonga huquqshunos bo'lish orzusida yo'l oladi. Gandhi Londonda oldiniga yevropaliklarga qo'shilishga harakat qiladi. Aniqrog'i, kiyinish va yurish-turishini hindchadan to'liq inglizchaga o'zgartirmoqchi bo'ladi. Biroq uning bu urinishlari besamar ketadi. Tushunadigan qilib aytganda, Mahatma Gandhi yevropalik oqsuyaklarga qo'shilib keta olmaydi. Keyin u sodda, oddiy hayotni tanlab, qunt bilan o'qishda davom etadi. Aynan talabalik yillari Gandhi o'zining keyingi hayot va siyosatga bo'lgan qarashlarini tubdan o'zgartirib yuborgan vegetarianlar jamiyatiga a'zo bo'ladi. Bu jamiyatda u idealistlar va gumanitar mutaxassislardan iborat bo'lgan o'z tengdoshlari bilan qalin do'stlik iplarini bog'laydi. 1891-yilda xalqaro toifadagi huquqshunos diplomini olgan Gandhi ona vatani Hindistonga qaytadi. Ammo bu yerda uning ishlari o'zi xohlaganday Everest ga ko'tarilmaydi. Shu sababdan Mahatma 1893-yilda Janubiy Afrikaga haq-huquqlari poymol qilinayotgan xalqlarni huquqiy tomonlama xalqaro miqyosda himoya qilish maqsadida yo'lga chiqadi. 1915-yilda Gandhi Hindistonga ona vatanini Buyuk Britaniyadan mustaqil qilishga va bu yerdan inglizlarni oyog'ini butunlay uzishga qat'iy bel bog'lab, zo'r shijoat bilan qaytadi. 1915-yilda esa Gandhi hayotida uni mashhurlik shohsupasiga ko'targan voqea sodir bo'ladi. Sababi, o'sha 1915-yili Nobel mukofoti sovrindori ulug' yozuvchi Rabindranat Tagor birinchi marta, shu joyni eslab qoling, birinchi marta Mohandas Gandhiga Mahatma nomini beradi. Bu so'z tarjima qilinganda buyuk qalb ma'nosini beradi. Shu ilgari Mohandas Gandhi nomi bilan tanilgan oddiy huquqshunos Rabindranat Tagor e'tirofidan so'ng mashhur Mahatma Gandhiga aylanadi. Mahatma Gandhini butun dunyo e'tiboriga tushirgan narsalardan biri bu, uning Buyuk Britaniya hukumatiga qarshi o'zining ozodlik namoyishlarini hech birida kuch ishlatmagani va kuch ishlatishga o'z tarafdorlariga ham ruxsat bermagani edi. Buning oqibatida, ya'ni tinch namoyishlar uyushtirish oqibatida Mahatma Gandhining bir necha yuzlab safdoshlari va tarafdorlari inglizlar oqining qolaversa, jabr va zulmining qurboniga aylangan. 1919-yilning 13-aprel kuni Jallianwala bog'ining hovlisida ingliz generali Reginald Dale Mahatma Gandhi va uning o'zi kabi tinch namoyishda ishtirok etganlarga haqiqiy qonxo'rlarcha yo'l tutadi. Qisqa qilib aytganda u tinch aholini o'qqa tutadi. Bu esa o'sha 1919-yilning 13-aprel kuni tasavvur qiling 5000 ga yaqin namoyishchilar halok bo'lishiga olib keladi. Keyinchalik bu sonlar, ya'ni inglizlar o'qi natijasida qurbon bo'lgan namoyishchilar soni oldiniga 1499 nafarga, keyin esa 379 nafarga qisqartiriladi. 1930-yilning 12-mart kuni Mahatma Gandhi Hindiston xalqini o'sha davr uchun mutlaqo kutilmagan va jahon namoyishlar tarixidagi umuman yangi ko'rinishdagi tinch namoyishga olib chiqadi. Bunda ular 1930-yilning 12-mart kunidan Hindistonning Gujarat shtati tarkibidagi Sabarmati ashrami
shahridan Ahmadobod shahrigacha piyoda yurib boradi. Bu esa eslatib o'tamiz, umumiy hisoblaganda 390 km yo'l degan gap edi. O'sha paytda qayd qilingan ma'lumotlarga ko'ra, Mahatma Gandhi boshliq namoyishchilar bu safar inglizlarning aholiga tuz uchun soliq solganiga qarshi chiqishgan. Eng achinarlisi shuki, 1930-yilning 5-aprel kuni namoyishchilardan sonlarga e'tibor bering, 80 ming nafari qamoqqa olinadi. Ularning ichida esa, ha, taxmin qilganingizday, ozodlik harakatining yetakchisi Mahatma Gandhi ham bor edi. Bundan keyin ham Gandhi Hindistonda bir qancha yirik milliy ozodlik namoyishlariga boshchilik qiladi. 1934-yilda esa u katta siyosatdan istifoga chiqadi. Biroq 1939-yilda 2-chi jahon urushi boshlangandan so'ng u siyosatga umuman boshqacha ruhda, endi inglizlar bilan orani ochiq qilish uchun qaytadi. Aniqroq aytadigan bo'lsak, 2-chi jahon urushi boshlangandan so'ng Gitler tomonidan o'ta qiyin ahvolga solib qo'yilgan inglizlar Hindistonni urushda inglizlar tomonda turib jangga kirishi shartligini e'lon qiladi. So'zlarga e'tibor beringa, shartligini e'lon qiladi. Bu esa Gandhi boshliq endigina o'chayotgan olovga o'xshagan kuchlarni Hindistonda alanga olishiga sabab bo'ladi. 1942-yilning mart oyida Mahatma Gandhi inglizlar tomonidan bir qancha ayblar bilan qamoqqa olinadi. Inglizlar bu safar Gandhini o'zini emas, balki uning xotini Kasturbani ham qamoqqa olishgandi. Oradan 2 yil o'tib, Mahatma Gandhi va uning xotini qamoqdan ozod qilinadi. Ammo qamoqxonada Gandhining xotini Kasturba bezgakka chalingani bois u qamoqdan chiqa solib bu olam bilan vidolashadi. 2-chi jahon urushi davrining va 20-chi asrning eng mashhur qolaversa kuchli siyosatchilardan sanalmish Buyuk Britaniyaning bosh vaziri Winston Churchill 1944-yilda rasmiy bayonot beradi. O'sha bayonotda u urush tugashi bilan Hindistonga Britaniya imperiyasi ozodlik berishini aytadi, lekin bu bilan Winston Churchillning bergan va'dasini Britaniya hukumati u aytgan vaqtda bajarmaydi. Shunday qilib, 1947-yilning 15-avgust kuni Hindiston Buyuk Britaniya imperiyasidan ozod bo'lib mustaqil davlatga aylanadi. Oradan bir yil o'tar o'tmas, 1948-yilning 30-yanvar kuni Mahatma Gandhi Nathuram Godse ismli radikal tomonidan otib o'ldiriladi. Shu bilan Hindiston milliy ozodlik harakatining qolaversa Hindistonning 20-chi asrdagi otasi Mahatma Gandhining hayot yo'li qissasi o'z poyoniga yetadi. Umid qilamizki, mavzuni siz uchun aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Siz so'ragan kerakli ma'lumotlar hal oldimda. Assalomu alaykum muhtaram muxlis, sizga turfa olam kelajak kompaniyasi Ross Universitet kompaniyasini taklif qiladi. Bu kompaniya orqali siz kafolatli, ham noto'g'ri eshitmadingiz, kafolatli talaba bo'lish imkoniga egasiz. Murojaat qiling.